inson qadri degan masala bor konstitutsiyamizda. Mana shu juda ham muhim masala deb hisoblayman. Bugungi kunda mana shu inson qadri uchun degan asosiy tamoyilning g'oyalari to'g'risida biz ko'p gapiramiz. Mana shu yangilanayotgan konstitutsiyada mana shu inson qadri uchun birinchidan konstitutsiyada nimalar o'z aksini topayapti? Bular insonning huquq va erkinliklarini ta'minlash davlatning oliy maqsadi ekanligi belgilab qo'yilgan. Bilasizmi, bu yangi konstitutsiyada mana shu yangilanayotgan konstitutsiyaning birinchi moddasi O'zbekiston suveren, demokratik, huquqiy, ijtimoiy, dunyoviy davlat deb biz hozir e'tirof etyapmiz. Ijtimoiy. Nima uchun? Chunki mana buni ochiq aytishimiz kerak, 2016 yildan boshlab mana shu ketayotgan davlat miqyosidagi siyosatni men Qudsak aytgan bo'lardim. Ijtimoiy yo'nalishdagi mana ijtimoiy yo'nalishda o'ziga bugungi kunda 2 milliondan ortiq aholimizga o'sha ijtimoiy yordam ko'rsatilayotgan bo'lsa, har yil deyarli 11 trilliondan ortiq mablag' bularni qo'llab-quvvatlash uchun har bir xonadonlarga kirilyapti. Hozir mana shu konstitutsiya, yangi konstitutsiya bahs tatbiq targ'ibot qilishda bizning mahalliy kengash deputatlarimiz, partiyalarimiz, fuqarolar yig'inlari hammasi uyma-uy yuryapti. Aholiga bugungi kunda nima muammo qiynayapti? Ularga subvensiyalar berish, ish bilan ta'minlash, bandligini ta'minlash, bankdan kredit olish, ularni mana shunaqa ijtimoiy qiyin ahvoldan chiqarish. Bu juda ham muhim masalalardan biri deb hisoblanadi.